Tuman içinde kalgan Uygur itikadı. Abdori Mevlan Yasin. Bir şahıs itikadga muhtaç. Bir millet itikadga muhtaç. Bir devlet mu itikadga muhtaç. İtikad bir şahsning odam bo'lish alohidaligi, bir millatning ruhiy tayanchisi, bir davlatning yiqilmas ul teshi. Mustahkam e'tiqod va qimmat qarash bo'lmasa, ijtimoiy inoqlik, milliy gulinish va davlatning qudratlik bo'lishi, bularning hammasi xomxiyoldan boshqa narsa emas. Hayot e'tiqod bilan ozuqlanadi. Taraqqiy qilish va ilgirlash energiyaga erishidi. Tirishishni nishon qiladi va barliq kelgusiga erishalaydi. Angliyalik mashhur faylasuf Francis Bacon shundoq degan: ulug' e'tiqodi bor kishilarning hayoti mangu parlaq nur berdi. E'tiqod bir mangulik tema. Uyg'urlar ichida bu so'z suhbatlarda, yozmalarda va so'rinlarda doim eg'izga elinib turdi. Lekin nurg'un mushu so'zni qo'llanganlarning o'zi so'zga bo'lgan tushunchasining mujmal ekanligi alohida ko'rinib turdi. Bu so'zga bo'lgan tushunchamizni ro'shanlashtirish bizning mustaqil harakatimizning davomlashishida alohida ahamiyati bor. Ma'lum jihatdan aytganda, ikki jumhuriyatimizning mag'lub bo'lishi va navbatdagi vatanimizning mustaqilligini asliga keltirish harakatlarimizning ilgari surilmasligi va ma'lum darajada burmilinib ketishi e'tiqod degan so'zga bo'lgan tushunchamiz qat'iy va astoydil bo'lmasligidan kelib chiqqan. Yaqinqi zaman Uyg'ur tarixini tekshirsak, Uyg'ur e'tiqodi tuman ichida qolgan e'tiqodkan. Keng doiradan aytganda, e'tiqodni ilmiy e'tiqod, diniy e'tiqod va siyosiy e'tiqod deb 3 turga ayirishga bo'ladi. Ilmiy e'tiqod ko'zitish va tajriba orqali keltirilgan dalillarni ta'kidlaydi. Tajriba asos bo'lmagan e'tiqodni rad qiladi. U tabiiy hodisalar va ijtimoiy harakatlarni faraz qilish uchun sistemalik nazariyaviy ramka o'rnatishga tirishadi. Qayta gullantirish davridagi italiyalik mutafakkur, tabiiy fan olimi va faylasuf Giordano Bruno ilmiy haqiqatni saqlab qolish uchun Kopernikning quyosh markaz ta'limoti nazariyasini texmo taraqqiy qildirdi. Ham shu sababdan katoliklar tarafidan Kirishqi mixlanib, o'tni ko'ydirib o'ltirildi. U o'limga pisand qilmay, lavuldab ko'yayotgan o't ichida o't meni bo'ysundira olmaydi. Keyingi asrlar meni tushunadi va qadr qimmatimni to'nib yetadi deb yuqori ovozda ilmiy haqiqatni tashviq qilib, hayoti bilan o'zining e'tiqodini muayyanlashtirdi. Newton ko'z qarchuqiga besim ishlatganda ko'rish unumiga qanday ta'sir ko'rsatadiganligini bilish uchun jingni o'z ko'zining ostiga sanjib, ondan ko'z qarchuqining tövnidan besim ishlatib tajriba qilgan. Bular ilmiy e'tiqodning shonliq misollari. Diniy e'tiqod bir xil ijtimoiy ideya va madaniyat hodisasi bo'lib, insonlar jamiyati ma'lum saviyaga yetgandan keyin barliqqa keladi. U tabiatdan halqagan kuchlarga ishonishni o'z ichiga oladi. U insoniyatning hayotining ma'nosini, koinotning kelib chiqishini va axloq o'lchimini aks ettiradi. Diniy e'tiqodning yadrosi ta'limot, qoida-yo'sin va harakat o'lchamlarini o'z ichiga oladi. Bu elementlar o'rtaq holda e'tiqodchilarning qimmat sistemasi va dunyo qarashini tashkil qiladi. 1934-yili Parij Olimpik tanarkat musobaqasi boshlanish oldida Angliyaning danglik tanarkatchisi uchar odam deb atoq olgan va 100 metrlik qisqa yugurishda cho'qim chempion bo'ladi deb faraz qilgan Erik Liddell
tuyuqsiz bu 100 metrlik musobaqaga qatnashmaydiganligini e'lon qildi ekan. U shundoq debdi: 100 metrlik qisqa yugurish yakshanba kuniga o'rinlashtirilibdi. U kuni men ibodat qilaman. Bu mening uzun yillik odatim. Hargiz o'zgartmayman. Avomning ayblishi va Angliya xalqining g'azabi uning bu tanlashini o'zgartirmabdi. Shahzoda shaxsan uningga davlat nomida nasihat qilsa-mu, uning bu tanlashini o'zgartirmabdi. Hatto ba'zilar uningga o'lim tahdidi selibmi, uning bu tanlashini o'zgartirmabdi. E'tiqod uni eng mahir bo'lgan 100 metr yugurishdan voz kechishga yetaklagan. Lekin u 200 metr va 400 metr musobaqada olimpik rekordini buzib, oltin medalga erishib ekan. Olimpikdan keyin u shundoq debdi: Agar men e'tiqodimda chang tura olmasam, hech ish qila olmayman. Kelgusidagi musobaqalarda bosish hosil qila olmayman. Erik Liddell e'tiqodning kuch-quvvatini bayon qildi. Uyg'urlarning diniy e'tiqodi Xitoyning e'tiqodidan butunlay farqlanadi. Xitoy sezgurlik bilan shuni tonib yetdi. Uyg'urlarni vayron qilishning muhim bir tarkibi bo'lsa, Uyg'urlarning diniy e'tiqodini buzish, burmalash, bulg'ash va xitoylashtirish. Buni amaliylashtirish uchun Xitoy bir yurish strategiyalik tadbirlarni yo'lga qo'yib keldi. Masalan, Uyg'urlarning dinini Xitoy sistemasiga moslashtirish va xizmat qildirish. Xitoy bayrog'i va qonun nizam, qimmat qarash va an'anasi qatorliq Xitoy madaniyatini Uyg'urlarning diniy faoliyatlariga zo'rlash. Masjidning ichi va sirtiga Xitoy bayrog'ini tiklash. Masjidni qavoxonaga aylantirish. Xitoyni so'yadigan Uyg'ur diniy zotlarini tarbiyalash. Dinni iddiyaviy kurashga aylantirish. Uyg'urlarga cho'shqi boqqizish. Islom e'tiqodi bir oz kuchlik bo'lgan dinniy arboblarni turmaga tashlash yoki o'ltirish. To'xtamay dinga qarshi tashviqotni kuchaytirish. Partiyaga qabul qilish orqali qisman Uyg'urlarni ochiq-oshkora Xudoga qarshi turishga va Xudoni inkor qilishga qasam ishkizish. Islom qoidasi bo'yicha nikoh qilish, dafn qilish, qabriston yasash, salomlashish, ism qo'yish, kiyim kiyish va har qanday islom diniga munosabatlik elementlarni cheklash qatorliq harakatlarni zodi to'xtatmadi. Ham buningga ochiq-oshkora dinsizlashtirish degan atalg'uni berdi. Siyosiy e'tiqod bo'lsa, bir millatning yoki bir davlatning siyosiy yo'nalish, siyosiy maydon, siyosiy ko'z qarash va siyosiy pozitsiyasini atrofliq aks ettiradigan ideologiya. U qo'g'lashayotgan eng yuqori ijtimoiy g'oya va nishoni. Shundaqla uni amalga oshirishning eng yaxshi vositalarini o'z ichiga oladi. Bu uch e'tiqod, yana ilmiy e'tiqod, diniy e'tiqod va siyosiy e'tiqod farqli ham bir-biriga bog'langan bo'lib, bularning ichida siyosiy e'tiqod asosliq va markaziy o'rinni egallaydi. Siyosiy e'tiqodning tiklanishi ilmiy e'tiqodning orqa ko'rinishidan ayrila olmaydi. Diniy e'tiqodmi siyosiy e'tiqodga bevosita ta'sir ko'rsatadi. Siyosiy e'tiqod ijtimoiy mavjudlik tarafidan belgilanadi va ijtimoiy amaliyotning mahsuloti. Har bir davrning asosiy iqimni shakllantiradigan siyosiy e'tiqodi bo'ladi. U butkul jamiyatning axloq formulasi va asosiy iqim qimmatini kontrol qila oladi. Boshqacha qilib aytganda, siyosiy e'tiqod ma'lum darajada bir davlat, bir millat yoki shaxsning oxirgi nishoniga vakillik qiladi. Masalan, Xitoyning necha ming yillik odam go'shi yeydigan madaniyati, vahimi bilan hukmronlik qilish tarixi, kengaymichilik siyosati, buningdan yetishib chiqqan siyosat, iqtisod
ve medeniyet alohidaligi uning siyosiy e'tiqodini shakllantirgan. Gerçi hazır marksizmni niqob qilib olgan bo'lsa-mu, shuning uchun 90% Xitoy g'arb madaniyatini qabul qilmaydi. Hatto siyosiy panolik tilab Amerika va Yevropaga o'ltiraqlashgan Xitoylarmi o'zi qechib chiqqan shu hukumatni aslaydi va har xil usulda uningga xizmat qiladi. Uyg'urlarni tamoman yo'qotish yoki xitoylashtirish Xitoy e'tiqodining o'zgarmas irodasi va Uyg'urlarning subyektiv irodasining ta'siriga uchirmaydigan obyektiv iroda. Uyg'urlar o'zligidan butunlay taslim bo'lsa-mu, o'zgarmaydigan iroda. Uyg'urlarning siyosiy e'tiqodi davlatning egilik huquqini qo'lga olishni, zamin butunligini qo'g'dashni zarur shart qilish kerak. Uyg'urlarning yaqinqi zamon tarixini tekshirib baqsaq, bu uch e'tiqod, ya'ni ilmiy e'tiqod, diniy e'tiqod va siyosiy e'tiqod tangpongliqini topolmagan. Siyosiy e'tiqod asosliq rolini topolmagan. Siyosiy e'tiqodga keskin aniqlama berilmagan. Siyosiy e'tiqoddan ayrilgan yoki siyosiy e'tiqodga mukammal aniqlama berilmagan millatning siyosiy maqsadi aniq bo'lmaydi. Albatta, siyosiy harakatlantirgich kuchimi tadrijiy so'zlashib ketadi. İttifaqlikni amalga oshirish texmi mushkul bo'ladi. Birinchi va ikkinchi jumhuriyatning vayron bo'lishi siyosiy e'tiqodning aniq va keskin bo'lmasligining misoli. G'olji fevral qo'zg'oloni Urumchi o'quvchilar namoyishi 1950-yildan tortib Sharqiy Turkistonda elib borgan 100dan ortiq o'xshamagan darajadagi qo'zg'olonlar Gayda xoinning setishidan, Gayda düşmanning bak kuchlik bo'lishidan mag'lub bo'lgan bo'lsa-mu, eng ajallik yoshurun omil bo'lsa, siyosiy e'tiqodga aniqlama bermaganligi asosiy rol o'ynagan. Bir millatga kuch-quvvat e'tiqoddan keladi. Bir millat uchun e'tiqodning kamchil bo'lishi shu millatning axloqining buzilishini, hatto umumyuzlik tushkunlashishini keltirib chiqardi. E'tiqod bir millat qat'iy ching saqlaydigan ma'naviy egizlik va tavranmas qaysarlikning ishki harakatlantirgich kuchi. Agar bir millatda eng asosiy e'tiqod kamchil bo'lsa, u chekinishga, asta-asta yemirilishga boshlaydi. Albatta, o'rtaq qimmat qarash, dunyo qarash va axloq o'lchimi bo'lmaydi. Tabiiy holda oliyjanob samimiyat, fazilat, g'urur va vijdonning chirishiga yo'l qo'ydi. Hatto yo'l ochdi. Uyg'urlar dunyodagi eng vahshiy tashqi kuchlarning zarbisida va ichki omillarning parakandichilik holatlarida e'tiqodda ching turib, mustaqillik uchun tillarda doston qilishga arziydigan jasurlikni ko'rsatib keldi. Bu bo'lsa Uyg'ur millatidagi eng qimmatli ruhlarning biri. Milliy samimiyat va qahramonlik hissiyotini saqlab kelgan qaysarlik ro'yi holat. Chat eldagi Uyg'urlardagi eng cho'ng nuqson e'tiqodning kamchilligi emas, balki e'tiqodga bergan aniqlamaning mujmalligi. Dunyo sahnalarida kishilik huquq, o'z taqdirini o'z belgilash, erkiy qirg'inchilik qatorliq nutqlar davr suriyotidi. Lekin asli Uyg'ur davosining yadrosi va ruhi bo'lgan mustaqillik, noiblik roligimi to'liq erishalmayotidi. Mushu tashkilot yetakchilarining angliq angsiz holda Uyg'ur e'tiqodiga xato tushuncha berishi, Uyg'urlar tarixidagi birdan-bir o'zimizning irqiy qirg'inchiligiga shohid bo'lgan millatli bo'lib qolmay, texi azob qilg'uvchilarning hissiyotiga azob bermaslik uchun intayin ehtiyotchanlik bilan o'zimizning so'z va harakatimizga diqqat qiladigan millatga aylandik. Bir millatdagi birlik o'zining yadro e'tiqodidan kelib chiqadi. Leo Tolstoy shundoq degan: e'tiqod hayotning harakatlantirgich kuchi.
Amerika şeriatining otasi deb tanilgan Vietnam shundoq degan. E'tiqod bo'lmasa, ismga loyiq haqiqiy xarakter yoki hayot bo'lmaydi. E'tiqod bo'lmasa, haqiqiy vatani bo'lmaydi. Gerçi diniy e'tiqod bilan siyosiy e'tiqodning aniqlamasida farqliq bo'lsa-mu, siyosat doim diniy qimmat qarashni ishlatib qilayotgan harakatining qonunliqligini izlaydi. Dinmu e'tiqodchilarning siyosiy maydoniga ta'sir ko'rsatadi. Qandaqli bo'lsin, e'tiqod insonlar uchun kam bo'lsa bo'lmaydigan element. U ro'yi ozuqqa o'xshaydi. Qarong'uliqdagi yetakchi nurga o'xshash gangrab qolgan kishini nishoniga yetaklaydi. Bir millat e'tiqodga keskin va ro'shan aniqlama berolmasa, tarix bergan fursatlarni qo'ldan ketkizib qo'ydi. Sabit Damullam mustaqillikni e'tiqod qilgan, Xo'ja Niyoz hoji zulmga qarshi turishni e'tiqod qilgan. Uyg'urlardagi bu e'tiqod ziddiyatining natijasida qo'lida harbiy kuch yo'q Sabit Damullam Xitoyning turmusida o'ldi. Harbiy kuchni topshirib bergan Xo'ja Niyozning qo'li o'rindiqqa bog'lanib, bo'g'ib o'ltirildi. Shuning bilan birinchi jumhuriyat xuddi Sayfiddin Azizi yozgandek lappida bir yenib o'chib ketdi. Ilxon To'ra mustaqillikni e'tiqod qilgan. Ilxon To'ramdan keyingi rahbarlar zulmga qarshi turishni e'tiqod qilgan. Uyg'urlardagi bu e'tiqod ziddiyatining natijasida Ilxon To'ra surgun qilindi. Ikkinchi jumhuriyatning yetakchilari ming hasratda va pushaymonda g'oyib bo'ldi. Ikkinchi jumhuriyatning ko'k bayrog'i üzülüp nelergidir uçup ketdi. İkinci Cumhuriyetning vayron bo'lib ketayotganligini ko'rib, Fathiddin Maqsum 1949-yili Xotandan Urumchiga kelib, Amin Bug'ra Hazratimga o'z qo'li bilan bu she'rini taqdim qilgan. Bu she'r Uyg'ur e'tiqodining tuman ichida yo'l topolmay tinab, o'lim hang'iga dumilab tushib ketganligini bir qadar yaxshi tasvirlab bergan. Aya kol bulbulungni jut boran sugün elip ketdi. İçide mingdi ming hasrat hijrin qilib ketdi. İçildin lik bulbul körmidi hasrat uzra hasrat. Diyag'i bir muattar bulmayınca ushtalib ketdi. Öter yolda bolsang bir körkileydin ah. Figan letterennum töktü yaş peytar çilip ketdi. Tuğulgandın ta bu dem şah bolmay ötti işingda. Tağafılgan silip hiç bilmedin kim örtülüp ketdi. İçin bir ağrımas mı? Oyla kimni kördü alemde kara? Qaysi günahi üçün boranga yörkülüp ketdi. Qavat g'unchang mu ya azg'an ki ahi yetmidi hergiz kelib odinga jandan sayridi oxiri tilib ketdi. Bu ishrat gipimu yoki abad uyqusi bilmedim voy ko'z ochsa bir baqar deb talmurib ham to'xtalib ketdi. Ketarda bir g'ina arzi sana şol kim unutmang der sana manzur bir işleyelmey köp uyulup ketdi. Uyg'ur tarixida cho'ng rol o'ynagan shaxslarning hayotida qanchalik tragediyalik nuqsonlar bo'lishidan qat'iy nazar, ularning hayoti siyosiy yoki diniy e'tiqod yoki birikma e'tiqod bilan to'lib toshgan. Tarix va reallikning manzarasini tekshirsak, her bir davr ve medeniyetki nazar salsak, utuq qazangan yoki mag'lub bo'lgan kishilarning qaysisining ulug' e'tiqodi bo'lmagan. E'tiqod bo'lsa bir muzika notalari, uningga erishgan kishi xalqni xo'shal qiladigan, yig'latadigan, ruhlantiradigan yoki afsuslantiradigan muzikalarni chala oladi. O'zining qimmatini joriy qila Her bir Uyg'urning hayoti oliyjanob e'tiqodga
mahkam bağlansın. Hayati güzel ve hayvetlik bolsun. Tilmu etiqadning bir ifodalanışı. Hayat meselesi insanlar keçip qutulolmaydigan mesele. Hayat tirikchilikla emas. Tirikchilik bilan hayat o'xshash bo'lmaydi. Biz bu dunyoda yashash jarayonimizda o'zaro til bilan aloqa qilamiz va uchur almashtiramiz. Qandoq til bilan aloqa qilish asosiy jihatdan e'tiqod masalasi. Uyg'ur tilini yo'qotish Xitoyning Uyg'ur e'tiqodini butunlay yo'qotish uchun elib ketib borgan tadbirlarining biri. Fransiyalik yozuvchi Alfonasi Davudet oxirgi dars degan kitobida shunday yozgan. Vatanini yo'qotib qulluqqa aylanib qolgan xalq o'zining tilini qat'iy yo'qotmasa, bu xuddi turmaning darvozasini ochadigan ochqushni qo'lida tutganga o'xshaydi. Davudetning nazarida til kishilarning fikr almashtiradigan quroli bo'lib qolmay, balki kishilarning ruhi va e'tiqodining bayonoti. Bir millatning mustaqilligi, egilik huquqi va izzat hurmatining simvoli. Bu ham mening har davlatlarda zerikmay va qiyinchiliklarni yengib Uyg'ur tili maktablarini ochgan va Uyg'ur tili darslarini o'tayotgan Uyg'urlarga eng oliy hurmat bildiradiganligimning sababi. Amerikalik faylasuf va psixolog William James shunday yozgan. E'tiqod insoniyat yashashga tayinadigan nurg'un kuchlarning biri. U bo'lmasa yemirilishdan saqlang'ili bo'lmaydi. Angliya bosh ministri Winston Churchill 2. Dünya urush mezgilida faşizmga qarshi turish uning eng yuqori e'tiqodiga aylangan. U biz hargiz taslim bo'lmaymiz nomliq nutqida shunday so'zlagan. Qanchalik qurbon berishdan qat'iy nazar zaminimizni jon tikib qo'g'dashga qasam beramiz. Hargiz taslim bo'lmaymiz. Dal mushu tavranmas e'tiqod bilan Churchill Angliya xalqini yetaklab 6 yillik jafoliq kurash orqali oxirida g'albini qo'lga keltirgan. E'tiqod tomning bulung'ida echilgan bir tal gul. Gerçi kishining diqqatini tortmasimi, uningdan tarqalgan xushpuroq kishi qalbini huzurlantiradi. E'tiqod okeanda yurgan kemining bir tal yelkini. Gerçi ko'zga cheliqmasimi, dolqin yeri paraxotni ilgari surdi. E'tiqod qorong'ulikda ko'yayotgan bir tal sham. Gerçi sus bo'lsimi, kechining tutak tumanlarini tarqitib etalaydi. E'tiqod bo'lmasa, odamning qalbi qorong'ulashadi. E'tiqod kamchil bo'lsa, insonning qalbi buzilib, axloqi butunlay yo'qaydi. Xitoy Uyg'urlardagi barliq e'tiqodga qotillik qilishining muhim sabablarining biri naq mushiningdan iborat. Uyg'urlarning e'tiqodida Yevropaning tavakkulchiligi yo'q. Amerika qit'asining hayajonligi yo'q. Afrikaning kuchlik ro'naqligi yo'q. Xitoyning qabihligi yo'q. Ruslarning ikkiyuzligi yo'q. Ma'lum ellarning cherikligi yo'q. Uyg'urlarda bir xil tirishchanlik bor. Har qanday jafo mushaqqat va xavf xatarda o'zini tangshab mangadigan ruh bor. Kuchlik dushman bilan elishishga jur'at qiladigan jasorat bor. Vahshiy va shafqatsiz vaziyatda bir mezgil sukutda tura oladigan savrchanlik bor. Eng qorong'u tundimi tong nurini kutadigan umidvorlik bor. E'tiqod bo'lsa bir abstrakt atalg'u, ammo insonning qimmat qarashi va hayotga bo'lgan ko'z qarashini dal mushu abstrakt atalg'u aks ettirdi. Tigi taktidan aytganda e'tiqod bir jurish hayotlik qimmat qarashi sistemasi bo'lib, inson ruhi ma'lum bir tashabbus, tabliğ, hodisa yoki sirliq kuch tarafidan cho'nqur qo'zg'atilishidan paydo bo'lgan ong. E'tiqodni qo'g'lishish jarayonida kishilar ma'naviy tasalli topadi va o'z hayotidan olqishni qo'lga keltiradi. O'xshamagan e'tiqod, o'xshamagan dunyo qarashni, qimmat qarashni
falsafani aks ettirdi. O'xshamagan kuchlarni qo'zg'aydi. İlg'or e'tiqod ruhiy sohada g'oyat zo'r kuchga aylanadi. Ümidsizlikka petib qolgan hayotni ko'tirib, ruhiy chiroqni yondiradi va ruhiy talpinishni ijod qiladi. E'tiqodning munbat tuprog'ida yiltiz tortgan kuch, cho'nqur ruh va madaniyatga singib ketgan kuch, mangulik va chidamliq kuch. Uyg'urlar o'zining e'tiqodiga ro'shan aniqlama berib, mustaqillikni e'tiqodning yadrosi va yetakchisi qilganda to'solg'ilarni supurib tashlab, vatanini ozod qiladi. E'tiqod bilan mustaqillik bir-biridan ayrila olmaydigan ruhiy kuchdir. Mikrofon oldida Qaraxon.